Yosh kelin kuyov suhbati. Bu hazil, yana qo'rqib ketishmasin. Qani. Kelinchak soch uchun barmoqqa o'rar, yoridan nozlanib ohista so'rar. Sevasiz meni, joni jahonim? Yori der: sevaman albatta, jonim. Shodlanib istakka etadi jazm: men uchun chekishni tashlang, azizim. Tashlayman, mayliga, xursand bo'lsang bas. Sen hech bir lazzat sendan afzalroq emas. Yanada quvonib etadi davom: nahot ichishni ham tashlaysiz tamom? Ah, tark etgum ushbu yomon qiliqni, tutgan kabi bo'lding tillo baliqni. So'rasam, olmasin malol dilingiz, berasiz menga topgan pulingiz. Voy dod. Voy. Topganim seniki, olaver barin, sendan ortiq ko'rmam bu dunyo zarin. Voy dod. Muncha ham yaxshisiz, saxiy naqadar, jon ham berasizmi so'rasam agar? Jonimni ol, menda to'xtasin yurak, axir bunday hayot kimga ham kerak? Buni yashagandan o'lib olavergan. Ya, yaxshi. Zo'r, zo'r. Ham she'r yozadilar. Gap yo'q. Shunaqa ijro qiladilar, mana man degan qiziqchilar yo'lda qoladi, ya. Ha.